Bismillahirrahmanirrahim. Qurbonlik haqida yana 3-ta savol. Birinchi savol: qurbonlik qiladigan inson boshqa bir insonga qurbonlikni mablag'ini berganda, u inson sadaqa qilib yuborgan bo'lsa, shu qurbonlik o'rniga o'tadimi yo'qmi? Ikkinchi savol: qurbonlik vaqtining oxiri qachon? Uchinchi savol: qurbonlik qiluvchi inson o'zi turgan mamlakatdan boshqa bir mamlakatga jo'natishligi yoki shuni mablag'ini jo'natib qurbonlik qildirishligi joizmi yo'qmi? Birinchi masala: qurbonlikni pulini sadaqa qilib yuborish. Bu qurbonlikka o'tmaydi. Chunki qurbonlik maxsus ibodat, shunchaki sadaqa emas. Bu ibodatda islomning shiorini zohir qilish bor. Alloh subhanahu va taolo oyatda aytganidek, fasolli li robbika wanhar. Robbingiz uchun namoz o'qib, qurbonlik qiling degan. Bu maxsus ibodat. Yoki Alloh subhanahu va taolo boshqa bir oyatda aytadi: qul inna solati va nusuki va mahyaya va mamati lillahi robbil alamin. Ayting, men o'qiydigan namozim, qiladigan qurbonligim, hayot va o'limim hammasi Alloh subhanahu va taolo uchundir. Ya'ni Alloh xoslab qurbonlikni zikr qilgan. Bu shuning uchun maxsus ibodat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisda aytadilarki: "Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad." Kim bir ish qilsa, bizning ishimizga teskari ish bo'lsa, uning ishi rad qilinadi deganlar. Qurbonlikni pulini sadaqa qilib yuborish Rasululloh sollallohu alayhi vasallam amrlariga zid. Shuning uchun u qurbonlikka o'tmaydi. Qurbonlik maxsus ibodat. Xuddiki mana namoz roza o'rniga o'tmaganidek, zakot haj o'rniga o'tmaganidek, sadaqa qilib yuborish ham qurbonlik o'rniga o'tmaydi. Bu qurbonlik maxsus ibodat bo'lganligi uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uni maxsus kunlarga belgilaganlar. Bu qurbonlik maxsus ibodat bo'lganligi uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uni maxsus vaqtlarga belgilaganlar. Bu qurbonlik maxsus bir ibodat bo'lganligi uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam maxsus hayvonlargagina belgilaganlar. Hamma narsani so'yavermaydi va har qachon so'yavermaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, muttafaqun alayhi sahih hadis: "Man zabaha qabla an yusalliya falyazbah makanahu ukhra." Kim hayitni o'qishdan oldin so'yib qo'ygan bo'lsa ham, hattoki o'rniga boshqa qurbonlik qilsin deganlar. Ya'ni bu so'ydi mana, lekin hayitni o'qishdan oldin so'ydi. Hattoki shu ham o'tmasgan mana. Endi agar u vaqtida qilmaganligi uchun qurbonlikka o'tmaydigan bo'lsa, uni pulini berganda batariqa alo qurbonlikka o'tmaydi. Ya'ni pulini sadaqa qilsa. Qon chiqishligi maqsad. Alloh subhanahu va taolo oyatda aytganidek, "Layyana lallohu luhumuha va ladimauha." Bu qurbonlikni go'shti ham, qoni ham asli Allohga yetmaydi. Walakin yana luhu taqva minkum. Sizlardan taqvo yetadi. Ya'ni ana shu taqvo nima degani? Qi deganini qiladi, qilma deganini qilmaydi. Bu qurbonlik, undagi taqvo shu buyurilgan vaqtda hamma Alloh uchun qon chiqarishligi, ana shu narsa taqvo deyiladi. Bu, demak, sadaqa uni nomidan o'tmaydi. Shuning uchun ham Ibn Qayyim rahimahulloh aytganlarki, agar bir inson qurbonlik yoki aqiqani qo'y yoki o'sha molni pulini uni ziyodasi bilan sadaqa qilib yuborsa ham unga o'tmaydi degan. Yuqoridagi dalillar uchun. Agarchi ikkita qo'yni pulini sadaqa qilib yuborsa ham bitta qurbonlikka o'tmaydi. 10 ta molni pulini sadaqa qilib yuborsa ham bitta aqiqaga o'tmaydi, ya'ni. Bunda bir ibodat maxsus kayfiyatda bo'lish kerak. Bu islomdagi shior qon chiqishligini o'ldirib yuborishlikka olib keladi. Ya'ni shu shiorni yo'qotib yuborish, Alloh uchun qon chiqarish degan shiorni yo'qotib yuborishga olib keladi. Uni pulini sadaqa qilib yuborishlik. Aslida bu inson qurbonlik qilib go'shtni sadaqa qilsa, ham sadaqa ham qurbonlik o'rtasini jamlaydi. Shuning uchun shariatga ergashish kerak. Agar qurbonlik qilsa, shunda ham sadaqa qiladi qurbonlikni ham. Uni pulini sadaqa qilsa, shunchaki pulni sadaqa qilgan bo'ladi. Agar qurbonlik qilib sadaqa qilsa, ham qurbonlik ajrini oladi, ham uni sadaqa qilganlik ajrini oladi.
shariatda boriga cheklaniladi. Demak, bu kishi agar qurbonlik qilmoqchi bo'lsa, boshqa qo'y olib so'yishligi kerak. Mana bu narsa pulini sadaqa qilib yuborganliklari qurbonlikka o'tmaydi. Ikkinchidan, qurbonlikning vaqti qachon deganda, yuqorida aytganimizdek, hayit namozini o'qishlik bilan qurbonlik vaqti boshlanadi. Uning nihoyasi esa Zulhijja oyining hayitdan keyingi 3 kuni. Hayit 10-chi kuni bo'lsa, 11-chi kun va 12-chi kuni 13-chi kunini quyosh botkinga qadar. Demak, hayit bilan hisoblasak 4 kun. Bugundan boshlab ertaga 11-chisi va 12-chisi va Zulhijjaning 13-chisi. Buni tashriq kunlari deyiladi. Ayyamu tashriq, ayyamu zabh deganlar. Tashriq kunlari qurbonlik kunlari. Ana shu 13-chi kunini Zulhijjani quyosh botkuniga qadar so'ysa bo'laveradi inshaalloh. Faqat qanchalik erta so'ysa shunchalik yaxshi. Allohning hukmiga shoshilishlik e'tiboridan. Mana bu qurbonlikni vaqtiga tegishlik masala. 3-chi masala qurbonlikni boshqa shaharga pulini jo'natib qurbonlik qildirishlik. Bu joiz. Buni tavkil qilish deyiladi. Ya'ni qurbonlikka boshqa bir insonni vakil qilish. Buni joizligiga sabab qurbonlikda yuqorida aytganimizdek maqsad qon chiqishligi, o'sha odamni puli bilan, o'sha odamni mablag'i bilan qon chiqishligi. U qayerda bo'lishligini shariat bir joyga belgilamadi. Qayerda agar o'shanga ehtiyoj ko'p bo'lsa, o'sha joyda qilinsa, bu qurbonlikka o'taveradi inshaalloh. Buni man qilgan hech qanday dalil yo'q. Bu inson pulni jo'natadi. O'sha yurtdagi insonlar kigini olib uni o'sha yurtida mana bu tashriq kunlari 13-chi kun tugaginga qadar so'yadi. Mana shunda bu insonning nomidan qurbonlik qilingan bo'ladi. Lekin agar inson o'zining yurtida so'yishga qodir bo'lsa, o'zining yurtida miskin faqirlar bo'lsa, o'zining yurtida so'ygani avlo, sabab u qurbonlik go'shidan o'zi ham yeyishligi mustahab. Chunki Alloh subhanahu va taolo ayatda fakulu minha o'zlaring ham undan yinglar degan. Shuning uchun sunnat mustahab, agar o'zining yurtida faqir miskinlar ehtiyoj bo'lsa, o'zining yurtida so'yishligi. Lekin agar masalan kufr yurtida yurgan insonlar bo'lsa, agar o'zining yurtida ehtiyoji bor odamni topolmaymiz desa, unaqa insonlar agar boshqa bir yurtga jo'natsa ham bo'laveradi. Alloh alam. سوف نحيا هنا سوف يحل النغم